İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus. Aytilmay izhor, aldadim akkor. Takror va takror, sarson namus. Qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, namussizlarga, yolg'on namus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan. Bugün kechilgan iymon mu namus, arzon mu namus, sarson mu namus, namussizlarga yolg'on mu namus, tashlab ketilgan ey qadri to'kilgan ey, bugun kechilgan ey iymon mu namus. Shunday qilib, birinchi olgan bo'rimni ustozim olib qo'ygan. Menga esa faqatgina o'sha tish qolgan xolos. Qoyil. Lekin siz menga cho'ponman dedingiz, ovchi ekansiz-u. To'g'ri, cho'ponman. Lekin qo'l ostingizda sizga tegishli bo'lgan narsalarni kimdirlar kelib bo'g'izlab ketaversa, berahim vahshiy ovchiga aylanib qolganingizni o'zingiz ham bilmay qolar ekansiz. Shunaqa deng. Lekin sizga qoyil, juda ham zo'r yigit ekansiz. Qachon, qayerda, qanday dam olishni bilar ekansiz. Men bu shunchaki tasodif bo'ldi. Qo'ysiz, ajolat bo'lmay. Agar shunaqa bo'lganida xotiningiz bilan kelgan bo'lardingiz. Bunaqa janon bilan emas. Bu qiz meni xotinim bo'ladi. Nimaga unda xotining bo'lsa, boyadan beri bu qiz, u qiz deb gapiryapsan. Mayli, ancha o'tirib qoldim. Men bora qolay-a. Voy, ovqat tayyor bo'ldi. Qo'yvor go'zal. Mehmon shoshib turgan ekan. Shunaqa, tezroq tuzalib keting. Alisherjon. Unda men sizni kuzatib qo'yaman. Xo'p. Mayli. Alloh shifo bersin. Rahmat, siz bilan ancha chalg'idilar. Arzimaydi. Mazali choy uchun sizga ham rahmat. Arzimaydi, xo'p. Mayli. Sog' bo'ling. Yaxshi qolinglar. Keldingizmi bo'jim? Ha, keldim. Tinchlikmi qizim? Alisherjon yaxshimi? Ha, yaxshilar. Kiring, ovqat tayyor. Ha, novo chiqib ketgan odam kim? U odam qo'shningiz ekan. Salomlashay deb chiqqan ekanlar. Nima bo'ldi? Uni taniysizmi? Yo'q-da, qizim. Uni oldin hech ham ko'rmagan ekanman. Menga qara. Buni qachon bilganding? Bola yiqilib, Alisher akam unga qon berishga borganida bilganman, oyijon. Qon? Qanday qilib? Qonni Alisher akadan emas, G'olibdan olib qo'yishgandi. Alisher akam qoni to'g'ri kelmagandi, oyijon. Ey qiz, nimalar qilib yuribsan o'zi? O'zim ham nima qilishni bilmay qoldim, oyijon. Lekin G'olib tinch yurmadi. Bolamizni olaman deb turib oldi. Alisher, DNK javobidan keyin yo'qolib qoldi, shundaymi? Ha. Rostini ayt. To'ydan keyin ham G'olib bilan uchrashib yurganmiding? Yo'q, oyi. Nega menga ishonmayapsiz? Chunki meni ham aldayapsan. Doim seni deb uyalib qolyapman. Mana bugun ham yana bir marta yuzimni yerga qaratding. Sen qizni ortida yaxshi gap eshitamanmi yo'qmi o'zi? Qanaqa qizsan? Dadang bechara ham seni kasring deb o'lib ketdi.
İltimos Oyjon. Keçiring. Bu o'sha yoshlik qilib qilgan xatoyim. Endi nima? Yana qishloqqa sharmanda bo'lib qaytasanmi? Yo'q. Men ketmayman, Oyjon. Alisher akam kelmasdan bu uydan ketmayman. Alisher kelsa battar bo'ladi. Seni urib, tepib haydaydi. Mayli. Nima bo'lsa bo'lsin. Erimni kutaman, Oyjon. Nima unaq qildingiz, opa? Hech bo'lmasa biroz telefon qilib ogohlantirib qo'ymaysizmi? Hammani ertalab qo'ng'iroq qilib aytdim-ku. Ha, unda kech bo'lgan edi. Men uni so'kib urib bo'lgandim unda. Voy, yaxshi qipsan. Unga bu ham kam. Yo'q, shunchaki aybsiz aybdor bo'lib qoldi. Yemagan somsasiga pul to'lab qoldi. Men xijolatman uni oldi hozir, bilasizmi? Men qayerdan bilay, uka? Bo'ldi endi, bo'lar ish bo'ldi. Ha, bo'pti, nima o'zi har kun meni qidirib boryapsiz uyga? Sen bilan sanam haqida gaplashmoqchi edim. Bilaman nimani gaplashmoqchiligingiz. Pochcham aytdi, uyini olib qo'yaman, kafeni bo'laman, xullas mana shunaqa gaplar aytibdi. Bu gaplarni menga ham aytgan. Shunaqa de. Sen nima deding? Ha, nima ham deyman? Nima deyishni ham bilmay qoldim. Tilim yutvordim. Pochchang bizni ogohlantirgandi, mana shu qizga uylanmasin deb. Mana oqibati nima bo'ldi? Ya u o'zidan qo'rqdi. U yana yolg'iz qolib ketaman deb, ko'chada qolib ketaman deb o'zini himoya qilish uchun shu gapni aytdi. Balki. Balki shunaqadir, lekin hamma gap senda, uka. Aslida bo'lar ish bo'ldi. Hozir ajrashsang, yana uylanaman, uylanmayman deb yuraverasanmi? Bo'pti, ko'ramiz. O'zim o'ylab qo'ygan narsalarim bor. Menga qara. Agar yana Gulnorani aytayotgan bo'lsang, yo'q. Undan ko'ra mana shu sanam bilan yashaganing ma'qulmi, ma'qul? Siz sanam bilan hozir shunda ajrashmaysan demoqchimisiz? Yo, siz shu gaplarni aytyapsizmi hozir? Lekin nima qilishni o'zing ham bilmayapsan-ku. O'zichi, hozir qizlar hammasi shunaqa bo'lib ketgan. Tuzugini topish oson emas. Shuning uchun ajrash mavzusi meni biroz qo'rqitib turibdi. Sanam, oilang tinchmi? Ha, tinch tog'a. O'zingiz yaxshimisiz? Shu desang, kecha tushimga opam kiribdilar. Oyimmi? Ha. Sendan juda qattiq xafaman. Sanamni yolg'izlatib qo'yding deb juda boshqacha gapirdilar. Menga qara. Biror muammong bo'lsa, menga ayt. Yana mendan yashirib o'tirmagin. Hayot og'a, nimani yashiraman? Unda nega yig'layapsan? Yuzing bo'lsa qizargan. Yig'laganim yo'q. Shunchaki oyimni eslab yosh keldi. Yuzimga esa hech narsa qilgani yo'q. Yoki ering qo'l ko'taryaptimi? Tog'ajon, muammosi yo'q, uy bor ekanmi? Qo'yavering. Arzimagan narsa. Hammasi yaxshi bo'ladi. Aniqmi? Aniq. Ko'nglingizni to'qilavering, tog'ajon. Sana, sen menga opamdan qolgan yakka yagona omonatsan. Bilasan, sen uchun hamma narsaga tayyorman. Shuning uchun hayotingda nimadir bo'lsa, qo'rqmasdan menga aytaver. Men tirik ekanman, seni doim qo'llab-quvvatlayman. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Tushundingmi? Xo'p, tog'a. Nima bo'ldi, dadasi? Yangilik bormi? Hozircha yo'q. Lekin tez orada bo'ladi deyishdi. Siz meni ovutish uchun shunaqa deyapsizmi? Yo'q, onasi, men senga borini aytyapman. Mana, dadasi,
Men sizge güzelini uyga boraylik dedim. Siz şaşmadı deyiz. Mana neç gün otup gitti oradan. Topilma yaptı ku. U yergen bordum, foydası yok. Qayaqqa? Güzelini ota-onasini uyga bordiyiz mi? Ha. Nima deyişti? Dadasini ishxonasiga bordum. Lekin o'zi yo'q ekan. Anu, o'g'ay qizi bor, o'shan bilan gaplashib kelyapman. U nimandir bilarkanmi? Go'zal bilan Alisher birga ketishgan, lekin qayerdaligini topa olmayapman dedi. Menga qarang. U nimaga izlayotgan ekan? Unisini men ham tushunmadim. Lekin o menga bir fikir aytib qoldi. Go'zalni ustidan jinoiy ish qo'zg'atsangiz bo'lmaydimi, deyapti. Ehtiyot bo'ling. Ovqat yoqdimi? Mazali bo'pti. Nega unda kayfiyatingiz yo'q? Ovqatni ham yoqtirmaganday yedingiz. Anu uchun ovqatga olib qolmading-ku. Shunga. Voy men, shunchaki odamgarchilik yuzasidan ovqatga taklif qilgandim-ku. Nima sen hammani taklif qilasanmi? O'z umuman begona odam kirganda oldiga o'tirib olishing shart emas. Rash qilyapsizmi? Yo, bunda emas. O'z odam menga umuman yoqmadi. Nega? Juda yaxshi odam ekan-ku. Tanimagan odamga qada qaror chiqarishga shoshilma, go'zal. Nima, siz uni avval qayerdadir ko'rganmisiz? Lekin ko'nglim sezib turibdi-ku. Oddiy cho'ponmas. Unda bu kim? Bilmadim. Lekin bu jo'na buni eslamadilar. Nima uni tanimas ekanman? Qo'shningiz man deb aytdi-yu. Bilmasam, lekin hola tanimadilar. Alo. Kelin, yaxshimisiz? Rahmat, oyijon. O'zingiz yaxshimisiz? Zerikmay o'tiribsizmi? Zerikdim. Meni bir ikki kunlik ishim bor deb aldab ishdan kelmay qo'ydingiz, kelin? Ha, uzr oyijon. Ishlarim tugamayapti. Lekin tez orada bo'shab qolaman. Kechiring, oyijon. Bugun uyga unda vaqtliroq keling. Qo'lingizdan bir mantelik, xo'pmi? Mantimi? Ha, xo'p, oyijon. Nodirjonga ham ayting, bugun vaqtliroq kelsin. Bir oilaga o'xshab yig'ilib o'tiraylik, xo'p? Xo'p, bo'ladi, oyijon. Xo'p. Vaqtliroq keling. Boramiz. Oyimmi? Ha, oyim. Ertaroq kelib, qo'lingizda manti yili deyaptilar. Xo'p, shunga nima bo'pti? Bunaqa zarur ishimiz ham yo'q-ku. Ertaroq ketamiz. Ketish muammo emas. Haligi men manti qilishni bilmayman-ku. Nima? Rostdanmi? Buni nimasi kulguli? Yo, bu kulguli emas. Lekin yuzingni qaragin kulguliligini, qo'rqib ketganingni qara. Qo'rqamanda, oyijonga nima deyman? A, bir nima dermiz, ketdi. Yaxshimisan, Sanam? Tog'ayni mashinasini ko'rgandek bo'ldim yo'lda. Ha, tog'am kelgandilar. Nima meni chaqirmading? Ularga ham aytib, meni sharmanda qilish uchunmi? Yo'yga mehmon kelgan ekan-ku, o'shancha aytayapman. Aytsam o'sha kuni aytib qo'yavorardim. Pul topilgan ko'rinadi. Ha. Opam olgan ekanlar. Bo'pti, Sanam, meni kechir. Bunaqa hayotdan charchamadingizmi?
Men charchadim. Bunaqa yashashdan charchadim. Bu umuman hayot emas. Nega birga yashab yuribmiz o'zi? Hoziroq bir qarorga keling. Men esa hamma aytgan gaplaringizga roziman. Lekin shu bugunni hal qiling. Men o'lim olishim kerak hozir. Yaxshi. Bunisiga ham roziman. Faqat menga va'da berasiz. Bundan keyin hech qachon o'tmishingni yuzingga solmayman deb. Eslamayman deb va'da berasiz. Men ham sizni bolangizni o'zimni bolamdek qabul qilaman. Ikkalamiz ham o'tmishni unutib, birga baxtli bo'lib yashaylik. Men unda bugun o'g'lim olib kelaman. Opa, men tushunmay qoldim. Pochcham top deydilar. Siz teskarisini aytyapsiz. Pochchang gapiraveradi. Sen meni aytganimni qilaversang-chi. Bularga qolsa Go'zalni yana o'sha Farhodga nikohlab beradilar. O'zlar qayerdalar? Xonalarida dam olyaptilar. Sizchi? Siz Go'zalni o'sha Alisherga bermoqchimisiz? Xuddi shunday. Go'zalni kelajagi faqat u bilan bog'liq. Lekin buni siz pochchamdan qachongacha yashirmoqchisiz? Ularni to'ylari bo'lguniga qadar. O'zingiz ularni qayerdaligini bilasizmi? Yo'q. Dugonasi kelib ularni birga ekanliklarini aytdi. Alisherning ahvoli yaxshi ekanmi? Go'zal biroz pul so'ragan ekan, berib yubordim. Dori-darmoniga bo'lsa kerak. Hech bo'lmasa telefonda gaplashdingizmi? Yo'q. Endi borsam gaplashtiraman deb va'da berdi. Ha, biz bilan ham gaplashtirar ekanmi? A? U faqat sizni qizingizda, a? Xohlasangiz ajrashtirasiz, xohlasangiz yarashtirasiz. A? Men kimman bu uyda? Ey, pochcha, o'zingizni bosing. Zaharlashma. Chiq uydan. Nega unga baqiryapsiz? Uni nima aybi bor? Opa, pochcha, qo'ysanglarchi. Kap katta odamsizlar-ku axir. Hoziroq menga qizimni qayerdaligini aytasan, tushundingmi? Men uni qayerdaligini bilmayman. Bilganimda ham aytmasdim. Shahlo, sabrimisi nima meni? Bir marta qamalib uni hayotini barbod qilib bo'ldingiz. Bu xatoni ikkinchi marta qilishingizga yo'l qo'ymayman, tushundingizmi? Xo'sh, nima gap? Akam hamma yon rasvosini chiqarib yuribdimi? Qayerda u? Aynan hozir qayerdaligini bilmayman. Nega? Bilasan-ku, u birovga hisob berib yurmaydi. Mayli. Yaxshi. Unda oldidan chiqqanni o'ldirib hamma yonini muammoga to'ldirib yursin-da. Yo'q, jonchalik bo'lmasa kerak. Sen uni nega chaqirganingni o'zi tushunmayapman. Men senga yordam beradimi degan maqsadda chaqirgandim. Seningcha u menga hozir yordam beryaptimi? Ho. U men bilan o'ynashgan hammani yo'q qilib, keyin meni chiqaradimi? Menga unaqa o'yinni keragi yo'q. Nima deysan? Uni yana chaqirib kelaymi? Nima qilishingni bilmayman. Bilganim, akamni sen chaqirib kelding. Uni har bir qo'ygan noto'g'ri qadami uchun boshing bilan javob berasan, Kamol. Bu yerda nima bo'lyapti? G'olib kelibdi.
Bizde muhim gapi bor ekan. Nimaga? Haliga G'olib aka siz bilan tashqarida gaplashib olaylik. Ko'rdingizmi dadasi bularingizni? Alohida gaplasharmish. G'olib akajoniy bilan alohida keyin gaplashaverasan. Tushundingmi? Hozir G'olibni bizda gapi bor ekan, to'g'rimi? Uzr Gulnora, lekin men boshqa kuta olmayman, sabrim tugadi. Yo, iltimos. Meni ham sabrim tugadi. Alisherni ham topolmayapmiz. Siz buni bilishingiz kerak, dadasi. Bir-biringizni talashingizni bas qiling. Muddoga o'tinglar, muddoga. Sen nima istaysan o'zi g'olib? Xullas, mana bu bola meniki. Shuni bersanglar bo'ldi, boshqa gapim yo'q. Voy. Kundan kungacha seni esing og'ib qolyapti. Meni isbotim bor amaki. Mana bu DNK qog'ozi 99.9% meni bolamligini tasdiqlab turibdi. Ishonmen dadajon. Bu DNK Alisher aka bilan birga borib qildirganmiz. O'sha kuni ular yo'qolib qoldi. Bu masalani qachon bola menga qaytarib bergan bo'lardi? Dadajon, bu yolg'on gapiryapti. Yolg'on gapiryapti. Ishonmang. Gulnora, qachonga shunaqa yurmoqchisan? Ajram ahmoq, yo'qol bu yerdan. Tez yo'qol. Mayli, buguncha ham sabr qilaman. Xola, amaki, sizlarga ertagacha muhlat. Bilib qo'yinglar. Agar bolam bermaydigan bo'lsanglar, keyin sud orqali boshqacha gaplashamiz. Agar shunda ham ular boladan kechmasa. Dadajon. Dadajon, u yolg'on gapiryapti. Axir siz uni kimligini bilasiz-ku. Menga erisha olmagandan alam qilyapti unga. Bas qil ahmoq. Endi bu gaplarning umuman foydasi yo'q. Endi sen ularni hech qachon aldiy olmaysan. Oyjon, iltimos, unga ishonmang. Dadajon yolg'on gapiryapti. Sen telbamisan? Endi sen bizni aldamoqchimisan? A? Yo'q, oyjon. Seni qanaqaligini bilib bo'lganman. Oyjon, iltimos. Men u pastkash bilan umuman ko'rishmaganman. Uchrashmaganman, iltimos. Uchir. Bilasanmi nima? Seni aslida undan umuman farqing yo'q. Sen o'zi aslida mana shu pastkash bilan birga bo'lgansan. Bechora o'g'lim seni makringni qurboniga aylandi. Yo'qol, chiqib ket. Oyjon, haydab ket. Yo'qol, chiqib ket. Dadajon, oyjon, haydab ket. Yo'qol, chiqib ket. Dadajon. Dadajon, bo'g'ir. Oyjon, naqaqa men keldim, o'zimni so'rayman. Haydab meni. Chiq bor. Yo'qol. Oyjon, iltimos. Oyjon, iltimos, ochi, iltimos. Oyjon, iltimos, eshikni ochi. Sharmanda qilmang, iltimos. Вот. Sharmanda, men bu yerda yashaymanmish, ha? Voy top. Dadasi. Dadasi. Voy dadasi. Nima bo'ldi sizga? Meni kechir Gulnora. Boshqa iloji yo'q, shunday bo'lgani yaxshi. Gulnora. Yana g'olib keldi, oyi. Voy shuram.
seni haydab yuborishdimi? Nega odamlar bunaqa oyi? Nega tinchgina yashab yurgan odamlarning hayotini buzishadi? Men u yaramasni o'tgan kuni ham urib haydab solgandim. U bezbetga gap ta'sir qilmasa ekan. Endi nima qilamiz oyi? Bo'ldi. Ke, menga ber. Bechora chaqaloqni ham sarson qildilaring. Qaynonam haydab soldi. Amakim ham hech nima demadi. Bo'pti, mayli. Kir uyga kirgin, keyin gaplashamiz. Sovuqda turmaylik, bola shamollab qoladi. Pocha, opamdan xafa bo'lmang. O'sha paytda yo'llarda hech kim bo'lmaganda, men ham bu yerda emas edim. Uni gapida jon bor. Qizim, o'shanda haqiqatdan ham meni deb rozi bo'lganda Farhodga tegishga. A o'zingiz ham bilarkansiz-ku. Bilaman. Lekin nima bo'lganda ham bu Farhodning xotini. Endi Farhodga nisbatan nohaqlik bo'lyapti. Farhod jiyanini deb o'zini qurbon qildi. Opamdan xafa bo'lmang, pocha. Gap unda emas. Bilasanmi, nimagadir hayotimiz borgan sari izdan chiqib ketyapti. Menimcha bunga juda chuqur qarayapsizlar. Aslida ikkingizni ham aralashuvingiz noto'g'ri. Go'zal endi kap-katta qiz. O'z taqdirini o'zi hal qilishga haqqi bor. Nimaga ko'chaga chiq deganingizda xursand bo'lib chiqishimni bilasizmi? Nega ekan? Chunki siz yoningizga chiqsam, hammasini unutaman. Uyimiz g'urbatxona bo'lib qolgan. Faqat urush janjal, yig'isig'i. Men sizni yaxshi ko'raman deb aytasam deb o'ylabman. Yosh bolamisiz? Bu nima degani? Nima, shu gapni aytish shartmi? Nima bo'pti? Bu gapni hadeb ishlataversangiz, qadr-qimmati tushib ketadi. Ey xudo, qanchalar faylasub qizim bor-da. Ha. Oyim telefon qilyaptilar. Labi oyi. Qayerda yuribsan-a? Dadangni politsiyaga olib ketyapmiz. Mazasi qochib qoldi. Tezroq kel. Tinchlikmi? Dadam mazasi qochib qopti. Uyga borib qo'yasizmi? Ketdik. Alisher aka, Shahzoda keldi. Bu nihoyat. U shu yerga kiradimi? Ha? Sizlarni tanishtirishim kerak-ku. Kiraver, Shahzoda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Abu meni eng yaqin dugonam. Chet elga ketib qolgandi, yaramas. Yaxshimisiz? Tuzalib qoldingizmi? Rahmat. Lekin sizni kutib qoldik. Go'zal, meni ota-onamni ogohlantirib deganiga. Ha, ular ota-onalaridan juda ham xavotirdilar. Shahardan qaytganingda ularni uylariga kirib o'ta olasanmi, o'rtoqjon? Mayli, muammo yo'q. Senam. Telefoningiz bo'lsa, telefoningizni berib turing, men o'zim ularga qo'ng'iroq qilaman. O'zi borib aytadi Alisher aka. Mayli, telefoningni berib tur Shahzoda. Mana. Dadam ko'tarmayaptilar. Balki eshitishmagandir. Xavotir olmang. Oyimam ko'tarmayaptilar. Qo'yavering Alisher aka. Mana Shahzoda ertaga yo'q borib keladi, to'g'rimi? O'zi nima bo'ldi? Oyi nega yiqildilar?
Nodira g'olib kelgandi. Bolani undan ekanligini aytdi. DNK qildirganini ham aytdi. Men ahmoq uni to'xtatmadim. Dadang bilsa Gulnoradan qutulamiz deb o'yladim. Yana shu Gulnoramı? Endi hammamiz qirilib ketamizmi? Unday dema. Nafasing qursin, unday gaplarni gapirma. Ish qilib u uydan ketdimi oyi? Yo'qolsin uyiga. Ketdi, ketdi. Men uni haydaganim qimmatga tushdi. Oyi, dadam tuzaladilar. Gulnoradan ham qutulamiz. Ey xudoyim, xudoyim ey. Amakin yaxshimilar? Ha, ha, yaxshi, yaxshi xolajon. Jonlarni saqlab qoldik. Xavotir olmang. Ey xudoga shukr. Nima bo'pti o'zi? Yana insult o'tkazibdilar. O'tgan safar go'zal bu oxirgisi bo'lsin deb tayinlagandi-ku. Ha, esimda. Endi nima bo'ladi bolam? Buni endi o'zlariga kelganlardan keyin bilamiz. Nimaga unaqa deyapsiz? Nima bo'lishi mumkin? Go'zal boshqa takrorlanmasin. Keyin o'zlariga kelmasliklari mumkin deganda. Tavba de bolam. Qo'rqitma meni. Qo'rqitmayapman ona. Shunchaki hamma narsaga tayyor turish kerak deb aytib qo'yyapman. Lekin jonlarni saqlab qoldik. O'sha voqeaga ham 1 yildan o'tdi. To'g'ri. Agar sal ertaroq yana takrorlanganda bundan ham og'ir bo'lgan bo'lardi. Nima siz oyoq qo'llarini ishlamaydi demoqchimisiz? Har nima bo'lishi mumkin. Yo'q. Biz hozir ularni shu tirik qolganlariga shukr qilib sabr qilishimiz kerak. Ey xudoyim. Hammasiga men aybdorman. Siz emas. Anavi menga jin aybdor. Agar dadamga nimadir bo'lsa, uni o'ldiraman. Ko'tarmaganlari ham yaxshi bo'ldi. Keyin ularni to'xtatib bo'lmasdi. Uni o'zi qachongacha bu yerda ushlab turmoqchisan? Bilmadim. Qancha vaqt qo'limdan kelsa, o'shancha. Keyinchi. O'sha keyin degan paytgacha men o'zimniki qilaman deb umid qilyapman. Demak, uni shuning uchun ham o'g'irlab ketibsan-da. Yo'q, shunchaki ularga achindim. Agar ularni yana o'sha muammoli uylarga olib borganimda, ular bu yog'ini ko'tara olmasliklari mumkin edi. Menga qara, boya jiddiy gapirdingmi? Yoki uni uyiga borib sen bilanligini aytaymi? Ha, borasan, faqat avval menga vaziyatni aytasan. Biz haqimizda aytgan taqdiringda ham, lekin qayerdaligimizni bilmaysan, tushundingmi? Tushundim, o'rtoqjon. Aytgancha, sen ering meni xolijonimga qo'ymayapti. Nima? Farhod aka seni tanimasdi-ku. Ha, oying bilan uchrashganimni ko'rib qolgan shekilli. Endi menga go'zalni topib berasan deb do'q qilyapti. Ish qilib unga biror nima aytib qo'ymadingmi? Yo'q, albatta. Meni bilmaysanmi? O'rtoqjon, ehtiyot bo'lgin. Erimni jahli chiqsa juda yomon bo'ladi. Ha, bildim. Kecha ishxonamga kelib janjal chiqarmoqchi bo'ldi. Popugini pasaytirib qo'ydim. Men ham anoy emasman-ku. Nima bo'lganda ham ehtiyot bo'l. Iloji boricha undan uzoqroq tur, xo'pmi? Mayli, mayli. Juda qo'rqitib yubording. O'zi soddagina ering bor ekan. Ko'rinishidan ham ma'lum. Uxladim. Ahvoling yaxshimi? Bilmasam. Boya sen kelganingdan keyin ering uyiga tez yordam keldi. Nima? Qaynotangni topib qochib qopti. Voy, o'lmasam. Men ko'rgani borishim kerak-da, unda oyi. O'tir, hech qayerga bormaysan. Oyi, ular meni deb... Men senga o'tir dedim. Hozir borishing nima vardi emas. Hozir borsang muammoni ko'paytirasan xolos. Shunchalik ham palakat bo'ladimi, oyi? Ha, endi bo'ldi. Bo'lar ish bo'ldi.
Endi xodim o'ylab siqilishdan nima foyda? Bu nima degani zoyi? Nima endi oiling qaytib tiklanmaydi demoqchimisiz? Hozircha shunga ko'nikkin. Qolganiga xudo poshsho. Bilmadim. Oyjon, siz ham mendan xafa bo'ldingizmi? Ish qilib siz ham meni haydab yuborishni o'ylamayapsizmi? Nimalar deyapsan, Gulnora? Bo'lmagan gaplarni gapirma. Axir sen yakka yagona farzandim bo'lsang. Mendek omadsiz. Hammaga zarar keltiradigan odam bo'lmasa kerak, oyi. Alo. Sen hayvon nima qilib qo'yganingni bilasanmi? Nima qildim, nima bo'ldi? Dadam seni deb o'lishlariga sal qoldi. Nimaga meni uyimga janjal ko'tarib kelasan, isqirt? Ey, og'zingga kelgan gapni gapiraverma. Yaxshilama hozir. G'olib, seni o'ldiraman. Ana bu o'ynashingni ham yo'q qilaman, tushundingmi? Ha, sen o'zing aytding-ku, uni olib keting, boshqa balo battar deb. Mana qutulding, bo'ldi, nima muammo? Senga olib ketgandan ko'ra o'zim bir yo'qlik qilsam bo'lar ekan. Nima bo'lganda hamchi, men otingni yiqitish uchun borganim yo'q uyinga. Men o'g'lim olgan borgandim. Seni o'sha o'g'lingni ham ana bu suyog'oyoq o'ynashingni ham. E bo'ldi, o'zingni bos, og'zing kelgan gapni gapiraverma. Agar yordam kerak bo'lsa ayt, men tayyorman. Ey, yordamingni pishirib yegin, shundaymi? Qiladiganingni qil bo'lding. E bo'ldi, Nodira, o'zingni bosib olgin. Ahmoq. Men rostdan aytaman. O'zalishiga yordam kerak bo'lsa aytaver. Yo'q dedim senga. Uyga kela ko'rmagin. Endi umuman bizni ko'zimizga ko'rinmagin. Tushundingmi? G'olib aka. Ha? Joydami hammasi? Ha, hech narsa bo'lgani yo'q. Nima chiqding? Shu urush janjaldan charchamadingizmi? Yuring, kirib uxlaylik. Men juda charchadim. Kir ichkariga. Jin ursa hammayni. Sekinroq, Nodira. Hamma bizga qarayapti. Asosiysi, dadang yaxshi kuni nimaga siqilyapsan? Qanaqasiga yaxshi bo'ladi? Majruh bo'lib qolishlari mumkin-ku. Bekzod aka, ketdik. Bir joyga borib keling meni. Qayerga? Yuring, ketdik. To'xtab tur, shoshma, Nodira. Nodira. Siqilmay opa. Pochcham kuchli odamlar. Mana ko'rasiz. Hali oyoqqa turib ketadilar. Yo'q. Pochchang endi qaradi. Pochchangga endi bunaqangi muammolar og'irlik qiladi. O'zi men ahmoqlik qildim. Men juda katta ahmoqlik qildim. Bo'ldi opa. O'zingizni qo'lga oling. Axir siz shunday bo'lsa demagansiz-ku. Nima bo'ldi o'zi? Yaramas g'olib kelganida janjal kottaga aylanib ketdi. Nega? Nega yana u kelib sizlar bilan janjal qilyapti, opa? Axir Alisher bilan o'rtasidagi nizolar tugamaganmidi? Keldi-da, gapirsam gap tugamaydi. Ertaga yo'q. U iflos bilan gaplashib olaman. Yo'q. Sen aralashma. Nega aralashmayman, opa? Nega unda uyizga janjal qilib keladi? Yana Alisher yo'qligida. Shoqol. Endi hammasi tugadi. Sen bu ishlarga aralashma.
g'olib bilan gaplashadigan gapimiz ham qolmadi. Xo'p, opa. Bo'pti. Faqat sizdan iltimos. O'zingizni qo'lga oling. Axir bunaqada siz ham kasal bo'lib qolasiz. Nimalar qilib qo'ydi? Nega Alloh meni bunchalik jazolayapti uka? Nega? Alisherni dondaraksiz yo'qolgani yetmaganmidi? Hech bo'lmasa pochchang yonimda tursa bo'lmasmidi? Ikkala tog'imdan ham ayrilib turibman. Unday demang, opa. Bu hammasi sinov. Bu sinovlar o'tib ketadi. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi, ko'rasiz. Mana, oldingizda mana men borman-ku. Rahmat ukajon. Boringa shukr. Ming rahmat ukajon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yig'lamang, opa. Boringa shukr. Bu men uchun juda zarur. Bilaman, noto'g'ri bo'ldi. Lekin ishon, men uni topishim kerak. Mayli, nima desang ham roziman. Hech bo'lmasa, meni avval bir marta eshitib ko'r. Qara, ertaga uchrashsak yaxshi bo'lardi. Yaxshi. Yaxshi, bo'ldi, kelishdik. Rahmat. O'g'lim, yaxshimisan? Ha, yaxshi. Ovqat yemading ham? Och emasman. Nima endi? Uni topmaguningcha odamga o'xshab yashamaysanmi? Lekin men juda ko'p harakat qildim. U bilan baxtli hayot kechirishga urindim. Lekin baribir ketib qoldi. Men senga nima degandim? Agar boshida men aytganimni qilganingda hozir shunaqa ahvolga tushmagan bo'larding. O'sha paytda ajrashganingda bunaqa qiynalmasding ham. Ikkimiz ham bir-birimizni eshitmadik, oyi. Meni bizni tinch qo'ying degandim sizga. Demak, endi hammasiga men aybdorman. Shunaqami? Siz aybdorsiz. Agar to'xtaganingizda, hech bo'lmasa bizga ozgina imkon berganingizda biz yashab ketardik. Lekin siz imkon bo'ldi deguncha bizga halol berdingiz. Aybdorni qidirma. Farhod. Shahzoda juda ham oddiy sodda qiz. Bir marta xato ruchkasini yo'qotib qo'yganda ham rosa yig'lagandi. Endi esa qarang. Shunchalik kuchli qiz bo'lganki, erkak kishi erkak nimaga kerak degan ayolga aylanib qopti. Alisher aka, eshityapsizmi? Eshityapman. Yo'q, xayolingiz bu yerda emas sizni. Uydan juda xavotirdaman. Men ham shunaqa deb o'ylagandim. Lekin bekorga xavotir olyapsiz. Negadir ko'nglim g'ash. Nimadir bo'lgani aniq. Unaqa emas. Shunchaki rosa ko'p o'ylayapsiz. Shunchaki xayolingizga ko'p narsalar kelyapti. Go'zal bilasan. Dadamni toblari yo'q. Bilaman, yomon narsalarni o'ylamang, bo'ldi. Ularga nimadir bo'lsa, nima bo'lishini bilasanmi? Sen hech qachon kechirmayman. Hech kimni kechirmayman, ularga nimadir bo'lsa. Shayton isidan, nafs ovchisidan qocholmay qolgan jayron.
Hayat ketilgen, kadri tokilgen. Bugün keçilgen ey iman mı namus? Arzan mı namus? Sersan mı namus? Namus sizlerge, yalgan mı namus? Taşlep ketilgen ey kadri tokilgen.